Shu qabrni guvoh bo'lib ochgan Go'rkovni ham hamma tanir ekan. Iltimos qilaman, belgilab ketinglar, taniganlar shu Go'rkovni o'zlari ham izoh qilib qoldirsinlar. Kechagi qo'ygan videoyimni to'lig'ini qo'yaman. Qisqacha kesib qo'ygan edim. Ko'pchilik hali tuhmat toshlari ham otibdi, san yolg'on informatsiyalar berasan deb. Man hech qachon yolg'on informatsiyalar tarqatmaganman. Manga O'zbekistondan tashlab berishdi, hatto mana domlalar ham gapirgan. O'shalardan asoslanib man qo'ydim videoni. Reklama uchun deyishibdi. Man shu paytgacha hayotda reklama uchun ish qilmaganman. Ishsiz odamlarni, mani uzoqdan bilgan odam biladi. Minglab minglab odamlarni ish o'rni bilan ta'minlab, shu vatandoshlarimiz qiynalib qolmasin deb ishlab yurganman. O'sha negativ yozayotganlar, hayotda nima ish qilgansanlar o'zlaring, a? Man vaqtim ham yo'q sanlarga SMSlarda javob bergani. Oldin san man qilgan ishlarni kelib Amerikaga, Xudo yuqtirsin, avval ishlagin, ko'rgin, hayotni ko'rgin. U uyingda o'tirib olib menga har xil tuhmat, negativlar yozma ro'zai Ramazon kunlarida. Obunachilarimiz bilan hali yo'llarimiz uzoq, kelajak tomonga qarab birgalikda yuramiz, Xudo xohlasa. Ish oldingi jumada o'zi aytib beramiz dedik, vaqt bo'lmaganligi uchun bu jumaga surildi. Qaysi qabriston, qaysi manzilda bo'lganini aytmaymiz. Bizni huzurimizga oldingi jumada bir kishi keldida, bir narsani ming hijolat bilan, ko'rinishlaridan ham o'zi masalalar yaxshi emas ekan, bir qabristonda go'rkov bo'lib ishlar ekanlar. Birodarlar, biz aytayotgan narsa shu zamonda, shu kunlarda bo'lib turgan holat. Qabristonda go'rkov bo'lib ishlar ekanlar. To'g'riki, bir ayolni qabri ochildi. Farzandi vafot etdi, shu farzandini shu qabrga qo'ymoqchi bo'lishdi. Menga kelib, shu qabrni ochib bering. Onamlarni mana shu onalarni qabriga qo'yaman deb aytdilar. Xo'p dedimda, qabrni ko'lab ochib qarasamki, tandirni nima, qabrni ichi xuddi tandirga olov yoqilganda qanday kul bo'lib ketadi, qarang. Xuddi shunday bo'lib turibdi. Qabrga tushib, ko'lab bo'lib, shuni taftini issiqligini bilib turdim badanimda deydilar. Hozir shu kunda bo'lib turgan holat. Tandiri yoqsangiz, ichi kuyib, qorayib, tushib kul, qabri ichi kul deydi. Shundan tushsam oyog'im kulga tushdi deyapti. Qabrni ochdim, tushdim, kul, qabri ichi qop-qora bo'lib ketgan, kuyib ketgan deydi. Shundoq deydi, nimani kuygan hidlari kelib turibdi deydi, qabrda deydi. 40 yil oldin qo'yilgan ekan. 40 yil oldin shu ayol. Tushdim, tafta shundoq qizib turibdi deydi. Odamlarga ayting, Allohdan qo'rqsinlar. Bildik, bu ayol davlat ishida katta rahbar bir lavozimda ishlab, odamlarning musibatida qolgan ayol ekan. Ya'ni odamlarga ko'p zulm qilgan ayol ekan. Bildik. Ey birodarlar, ey odamlarga zulm qilayotganlar, odamlarga o'zini zulmi bilan hukmini o'tkazishga harakat qilayotganlar, Allohdan qo'rqinglar endi.